Assalomu alaykum. Reklama biznesi bu yengilish emas. Uning iste'molchilikka bo'lgan chanqog'ini oshiradi. Biznesingiz muvaffaqiyati sari xush keldingiz deymiz. Ushbu tug'ilgan kun munosabati bilan biznesmenlarga, shu bo'lajak mijozlarimizga sovg'ali paketni hosil qilish qaror qildik. Juda ham hurmat qilaman tadbirkorlarni. Hamma kartani ochishim ham to'g'ri emas. Borzay box paketida bizani media komandamiz tomonidan professional rejissyor, professional redaktor, montajyor, operator, xullas barcha shu xizmatlar syomka ishlari bilan rolik tayyorlab berish bu albatta sovg'a qilinadi. O'sha so'zlarimni ba'zi bir joylari kinoyali, ba'zi bir joylari jozibali chiqishida o'zim qalamimni ishlataman. Ertaga o'zlari bizani yana eshigimizdan taqillatib, yana hamkor bo'lish istab, o'zlari murojaat qilishlarini doimiy ta'minlash bizning asosiy maqsadimiz.